Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zo'r charchab. Shuni kirib chiqamiz, qimmatroq narsaga ko'tarib. 1 minutda chiqaman, aka, iltimos. Chiqasan. Ha, iltimos, ha, aka. 10 000 ming keling, nechi kun edi? Ha. Ey, yasin, aka, kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q. Rahmat, ha, братан, charchamang, ha. Chiqdim, o'rtoq. Qayerda turibsan? Bo'ldi, hop. Aka, sumka bera olasan? Bo'ldi, hozir o'taman. Sumkani berib yuborasizmi? Tushunmadim. Sumkangizni hozir berib yubordim. Kimga berasiz? O'zizga berib yubordim. G'alatiroqmisiz? Aka, aytdim, o'ziga qimmat narsa bor dedim ichida. Hozir berib yubordim. Tushunmadim, qanaqa terpilali? Ketmaydi, aka, berib yubordim sumkangizni. O'zi olib ketdingiz. G'alatiroq emasmisiz? Qo'lingizga berdim, 1 minutda berib chiqaman yubordim. dedim. Aka, 1 minut bo'lmadi hali. O'zi olib ketdingiz. Boring, topib kop gapirib. Hozir berdingiz. Nimani beradi? G'alatiroqmisiz? Nima bo'lyapti? Hozir berib yubordim. Ha, o'zingda bo'l. Hozir berib yubordim. Sumkangni olma. Hozir bo'l. Olmasang. Aka, shuni kirib chiqib qarab turing. Aka. Nima yeyapsiz? Aka, unaqa ko'ppa kunduz o'g'irlik qilmangda, qarang, shu kameraga tushib qoldi o'g'irlik qilganingiz, aka. Mana bu yoqda ham kamera bor. Qamatamiz endi, iloji yo'q, aka. Ishchilarni oldida javob berasiz, aka. Addoshi brankada. Albatta, havas hazil. Abdush aka, joningiz sog' bo'lsin. Qasam. Shunday bo'ladimi aka? Qasam sama, Husan qasamimiz, aka. Bo'ldi aka. Abdush jigar joningiz sog' bo'lsin. Qadrdonlar, sizlar ham kayfiyatinglar ko'tarilgan bo'lsa, bitta yurakchani qizartirib qo'yasizlar. Abdush jigar, sog' bo'ling. Rahmat, ha. Mikrofon bor edi xolos, qimmat narsa yo'q edi.